Assalomu alaykum. Hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan efirda TTV yangiliklari axborot dasturi. Studiyada Munira Qurolbayeva. Butun insoniyat hayoti faqat tinchlik va omonlik bilangina ma'no va mazmun topadi. Zero tinchlik xotirjamlikning asosidir. Vatanimiz sarhadlarida kecha-yu kunduz ziyraklik bilan turgan mart va jasur posbonlarimiz yurtimiz mustaqilligini, elu yurt osoyishtaligini ko'z qorog'idek asrab avaylab kelayotgani qalblarda iftixor tuyg'ularini jo'sh urdiradi. Shu bois har yili 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni munosib tarzda nishonlanadi. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil etilganligining 28-yilligi hamda 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan butun respublikamiz bo'ylab keng ko'lamli ishlar amalga oshirildi. To'rtko'l tumanining maktabgacha ta'lim tashkilotlarida, umumiy o'rta ta'lim maktablarida, qolaversa tuman tibbiyot birlashmasida o'tkazilgan tadbirlar ham bunga yakkol misol bo'la oladi. Bugun ham ushbu sana to'rtko'l tumanida keng miqyosda nishonlanmoqda va uning ilk qismi Motamsaro ona haykali va Baynalmilal jangchilari xotirasiga o'rnatilgan monumentlarga gul qo'yish bilan boshlanadi. O'tganlar xotirasini yod etish xalqimizga xos bo'lgan azaliy qadriyatlardan biridir. Ayniqsa tinchlik yo'lida jon fido etganlarni xotirlash bu tarixga bo'lgan hurmat va kelajakka bo'lgan e'tibordir. Motamsaro ona haykali va Baynalmilal jangchilari xotirasiga o'rnatilgan monumentlarga gul qo'yish bilan boshlangan tadbir Otajon Xudoyshukurov nomidagi madaniyat markazida yoshlar dastlab muzeyni kuzatdilar. Buyuk hofizning hayot yo'li bilan yaqindan tanishib, uning dil tortar kuy-qo'shiqlaridan bahramand bo'ldilar. Yurtboshimizning muhim 5 tashabbus ijrosi ham ta'minlanib, dasturda ko'rgazma ham taqdim etildi. Xabaringiz bor, 2019-yil 15-dekabrdan 2020-yil 15-yanvargacha vatanparvarlik oyligi joriy etilgan edi. Vatanparvarlik milliy yuksalish kafolati shiorini ilgari surgan mazkur oylikda sportsevar yoshlar va chaqirqqa qadar boshlang'ich tayyorgarlik fani o'qituvchilaridan iborat 1000 nafarga yaqin hamyurtlarimiz ishtirok etdi. Tuman miqyosida o'tkazilgan tadbirda vatanparvarlik oyligida faol qatnashganlar ham munosib rag'batlantirildi. Vatanparvar oyligida ko'tarinki kayfiyatda o'tirmoqdamiz. Shu munosabat bilan 13-sinf umumta'lim o'rta maktabda bir qancha tadbirlar bo'lib o'tdi. Shu tadbirlarda 13-sinf umumta'lim o'rta maktabning jamoasi, xalqon jamoasi sport musobaqalarida 2-o'rinni egallashga sazovor bo'ldi. Shu munosabat bilan To'rtko'l tumanining xalq ta'lim bo'limi qarashli barcha umumta'lim o'rta maktablar o'rtasida eng yaxshi ChKPD fan o'qituvchi nominatsiya bo'yicha tuman bosqichida 1-o'rinni olganim uchun Qoraqalpog'iston Respublikasiga yo'llanma olgan edim. Shu yo'llanmada Qoraqalpog'iston Respublikasi tumanlar o'rtasida faxrli 1-o'rinni olish menga sazovor bo'ldi. Vatanimiz sarhati har doim tinch bo'lsin, osuda bo'lsin, musaffo bo'lsin. Tadbirni tuman hokimining 1-o'rinbosari tabrik so'zi bilan ochib berdi. Mudofaa ishlari bo'limi boshlig'i podpolkovnik Ramiz Kamolov, Nuroniy jamg'armasi boshlig'i Yusufboy Xo'janiyozov, 18-son ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabining o'qituvchisi Sveta Azilxonovalar tabrik uchun so'zga chiqib, barchani ushbu sana bilan qizg'in muborakbod qildilar. Keyinchalik mazkur sohada samarali mehnat qilgan bir guruh hamyurtlarimiz, Qurolli kuchlar faxriysi Allabergan Seitov, 13-chi hamda 22-son umumiy o'rta ta'lim maktablarining chaqiruvga qadar boshlang'ich tayyorgarlik fani o'qituvchilari Begench Yo'ldoshev hamda Ravshan Sharipovlar tuman hokimligining faxriy yorlig'i bilan mukofotlandilar. Bizni hozir yonimizda turgan inson Qurolli kuchlar safida 30 yildan ortiq xizmat qilgan, hozirda Qurolli kuchlar faxriysi podpolkovnik Seitov Allabergan aka. Bugun ular tuman hokimligining faxriy yorlig'i bilan mukofotlandilar. Yana hozir 4 yil hokimligi nomidan faxriyorlikni qabul qilib oldim. Shu bayram bilan barcha kasbdoshlarimni yana bir bor shu Vatan himoyachilari kuni bilan chin qalbdan tabriklayman. Tadbirning badiiy qismida badiiy havaskor jamoalar, to'rtkunlik yosh iste'dod egalari, maktabgacha ta'lim tashkilotlarining tarbiyalanuvchilari, 3-son bolalar musiqa va san'at maktabining iqtidorli yoshlari o'zlarining betakror chiqishlarini tomoshabinlar hukmiga havola etdilar. Biz mana 14-yanvar Vatan himoyachilari kuniga bag'ishlab o'tkazilayotgan tadbirda ishtirok etdik, kuzatdik va biz ham shu harbiy akalarimiz kabi vatanimizni mustahkam qo'riqlashga va'da beramiz.
Şu fırsattan faydalanıp mən Özbekistan Respublikasındaki bərçə vətən xumayəçilərini təbrikləyəm mən. Və şu yerdə bittə şeir aytmaqçım mən. Vətən üçün canın bergən cigərlərim. Qurluk üçün qanın bergən cigərlərim. Xayəllərini iddəqirgən cigərlərim. Unutmaydı, unutmaydı. Ona vətən. Ayniqsa Bank kollejining maxsus guruh o'quvchilarining ko'rgazmali chiqishlari, shuningdek xalq teatri aktyori Ergash Xulaybergenovning Mukanna dramasidan olingan sahna ko'rinishi barchaning diqqat markazida bo'ldi. Sababi xalqqa xizmat, yurtga sadoqat singari eng ulug' fazilatlar jam bo'lgan bunda. To'rtko'l tumani hokimi fuqarolarning hayotiy muammolari va ehtiyojlarini hal etish, aholi bilan ochiq, to'g'ridan-to'g'ri suhbatlashish hamda ularni qiynab kelayotgan muammolarga joyida yechim topish maqsadida sayyor qabul o'tkazib kelmoqda. To'rtko'l tumani hokimi Yangiboy Bobojonov tomonidan yangi yildagi ilk sayyor qabul o'tkazildi. Tumandagi 63 sonli maktabdagi qabul, Do'stlik va Jayxon mahalla fuqarolar yig'ini aholisi uchun tashkil etildi. Buradan doğrunda sual cevapları koyduğumuz yerler, muammalarınız olsa, geçirmekten aşırı gününü taklitleriniz olsa, koşun kararınız olsa, marhamet. Şu bugün imkan olsa şurada geçişten hareketini kırarız, imkan olmasa üzerim sıfırı kalkıp bitemiz. Do'stlik mahallasida istiqomat qiluvchi Zirifboy Mo'minov qabul jarayonida murojaat qilib, tibbiyot sohasiga aloqador mavzuni o'rtaga tashladi. Medbekni bir tarafga uzatsa, qurib berdi kishoyi, ballarim, aktivlarim ko'p kasal bo'ladi. Tuman tibbiyot birlashmasi bosh shifokori Zafar Xudoybergenov murojaatga o'z munosabatini bildirgan holda sayyor tartibda chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik tashkil etish taklifini bildirdi. Darhaqiqat bugunga kelib aholining tibbiy xizmatga bo'lgan ehtiyoji sezilarli darajada ortib bormoqda. Shuni inobatga olgan holda patronaj xizmatini yanada yaxshilash, olis hududlarda chuqurlashtirilgan sayyor tartibdagi tibbiy ko'riklarni o'z vaqtida muntazam o'tkazish, qishloq joylarida alohida qishloq oilaviy poliklinikalari va qishloq vrachlik punktlarini barpo etish va u yerni malakali shifokorlar qolaversa, zamonaviy tibbiy asbob-uskunalar bilan ta'minlash darkor. Ma'lumot o'rnida qolgan 2019-yil mobaynida tuman hokimi tomonidan 1-sektor kesimida o'tkazilgan sayyor qabullarda tibbiyot sohasiga daxldor 20 ta murojaat yo'llangan va ularning barchasi o'z yechimini topgan. Ijtimoiy himoyasi cheklangan hamyurtlarimiz nogironlik aravachalari va eshitish moslamalari bilan ta'minlangan. O'sib kelayotgan avlodni ajdodlarga munosib vorislar etib tarbiyalash, ularni zamonaviy ilm-fan yutuqlarini egallashlariga ko'makdosh bo'lish, sog'lom va ma'naviy yetuk inson etib shakllanishlariga qaratilgan tadbirlar To'rtko'l tumanida ham o'tkazilib kelinmoqda. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil etilganligining 28 yilligiga bag'ishlangan madaniy-ma'rifiy tadbir o'tkazildi. 30-son maktabning boshlang'ich sinf o'quvchilari ishtirokidagi "Men ham askar bo'laman" nomli tadbir yuqori saviyada tashkil etilgan bo'lib, tuman hokimligi vakillari, ichki ishlar bo'limi xodimlari, o'quvchilarning ota-onalari bayramni kuzatib bordilar. Tabrik uchun so'zga chiqqan ma'naviyat va ma'rifat markazi rahbari, profilaktika inspektorlari vatan posbonlarini qutlab, tadbir tashkilotchilari va ishtirokchilariga o'z minnatdorchiliklarini bildirdilar. Mana bugun maktabimizda 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni hamda qurolli kuchlarimiz tashkil topganligining 28 yilligi munosabati bilan "Men ham askar bo'laman" nomli bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Ushbu tadbir orqali o'quvchilarda vatanga muhabbat, yurtga sadoqat tuyg'ularini jonlantirish va ularda eng ezgu fazilatlarni mujassam qilishga oz bo'lsa ham o'z hissasini qo'shishiga ishonch bildiramiz va so'zim davomida vatan himoyachilarini, vatanimiz posbonlarini bayramlari bilan o'z nomimdan va maktab ma'muriyati o'qituvchilari nomidan samimiy muborakbod etib qolaman. O'qituvchilar Yulduz Romanova hamda Gulchehra Yusupova tashabbusi bilan tashkil etilgan bayram dasturi kuzatuvchilarda bir olam taassurot qoldirdi. Vatanni maqt qiluvchi she'rlar, milliy armiya, mudofaa qo'shinlari haqida ma'lumotlar, shodiyonaga mos kuy-qo'shiqlar yangrashi buning asosiy sababidir. Yoshlarda jonajon vatanimizning mustaqilligi va ravnaqi yo'lda fidokorona kurashgan milliy qahramonlarimiz bilan faxrlanish, ularga munosib bo'lish tuyg'usini shakllantirish, milliy armiyamizning qudrati va salohiyatiga bo'lgan ishonchni kuchaytirish bugungi ta'lim va tarbiya tizimi oldida turgan ustuvor vazifalardan biri hisoblanadi.
Turkiyo tuman markaziy o'yingohida 14 yanvar vatan himoyachilari kuniga bag'ishlangan harbiy sport musobaqalari o'tkazildi. Unda hududlarda g'olib bo'lgan jamoalar ishtirok etdi. Saf mashqi, gaz niqobini belgilangan vaqtda kiyish, tosh ko'tarish, o'q otish, granata uloqtirish, 400 metrga yugurish, turnikda tortilish va arqon tortish shartlarida jamoalar o'zaro bellashdilar. Ular safida Oqboshli ovul fuqarolari yig'ini hududidagi 13-chi sonli maktab jamoasi a'zolari o'zlarining faol ishtiroki bilan ko'pchilikning diqqat markazidan o'rin oldi. Mana bugun biz Vatanparvar oyligi munosabati bilan sport musobaqasida qatnashmoqdamiz. Biz 13-chi maktab jamoasi o'z hududimizda g'olib bo'lib, tuman miqyosiga yo'l oldik. Fursatdan foydalanib, hammani 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni bilan tabriklayman va Vatanparvar oyligida faol ishtirok etishga chorlab qolaman. Shu kunning o'zida yana bir qator sport o'yinlari o'tkazildi. Futbol va shaxmat shashka singari sport turlaridagi bellashuvlarda qo'li baland kelganlar diplom bilan mukofotlandilar. 14 yanvar Vatan himoyachilari kuniga hamda Qoraqalpog'iston Respublikasida jismoniy tarbiya va sportni rivojlantirishga munosib hissa qo'shgan hamyurtimiz sport ustaligiga nomzod Davlatyor Qozoqovning xotirasiga bag'ishlab sportning stol tennisi turi bo'yicha Qoraqalpog'iston Respublikasi ochiq turniri o'tkazildi. Davlatyor Qozoqovni xotirlash, o'tganlar xotirasiga hurmatda bo'lish kabi insoniy fazilatlarni yoshlar ongi shuuriga singdirish, tumanda sportning stol tennisi turini rivojlantirish, mallar aro sport aloqalarini mustahkamlash, iqtidorli sportchi yoshlarni aniqlash va ularni tuman terma jamoasiga qabul qilish maqsadidagi musobaqada 150 nafarga yaqin sportchilar ishtirok etdi. Ular safida Nuroniy 67 yoshli hamyurtimiz ham munosib ishtirok etdi. Musobaqaning so'nggi natijalariga ko'ra To'rtko'l hamda Beruniy tumanlari 3-o'rin, Amudaryo tuman jamoasi 2-o'rin, Nukus Olimpiya zaxiralari maktab-internat jamoasi a'zolari 1-pog'onadan o'rin egallashdi. G'oliblar medal hamda diplom bilan taqdirlandilar. Bu dasturimizdan o'rin olgan so'nggi lavha edi. TTV telekanalining ijodiy jamoasi hududimizda yuz bergan voqea hodisalardan sizlarni doimo birinchilar qatorida bahramand etishga intilishadi. Shunday ekan bizdan yiroqlashmang, bizni kuzatishda davom eting. Yana efir orqali uchrashguncha omon bo'ling.